Mana nima uchun mashinani tor ko'chaga tiqib qo'yish kerak emas, belgilanmagan joyga. Kuni kecha Chilonzor tumanida joylashgan aynan mana shu Beshqo'rg'on bozorida dahshatli yong'in sodir bo'ldi. Ikkita uchta balani ko'zimiz bilan ko'rdik, talafot ko'rdik o'sha bolalar ham. Mashinalar ham уже yonib ketibdi, qizlar, buni qarang. Пожарный larga ham rahmat, lekin mana bu yerda insofsizlar juda ko'p. Aniqlik kiritilishicha, kecha 5-aprel kuni soat 15:56 larda Toshkent shahar Chilonzor tumani Toshkent katta xalq avtomobil yo'li ko'chasida joylashgan Beshqo'rg'on bozorida do'kon yonayotganligi to'g'risida xabar kelib tushgan. Bozorni yong'indan keyingi hozirgi holati o'zingiz ko'rib guvoh bo'lib turibsiz. Hozirda tergov jarayonlari ketayotganligi sababli afsuski bizni ichkariga qo'yishmadi. Yong'in chiqdi, yong'inni biza faqat shu mana shu yerda turib kuzatdik, o'zimiz ham dokumentlar bilan olib chiqib mashinaga qo'ydik, bo'ldi. Boshqa narsani hech ham iloji yo'q, gapirib berishga ham hamma tutun, hamma talfasa, hamma o'zining joni bilan, kimdir moli bilan. Dahshatli, dahshatli juda. Kirolmadi umuman. Uylarga ziyon yetmadi. Yo'q, hech ham ziyon ko'rmadik, hech qanday bu yoqqa o'tishga yo'l qo'yishmadi. Hamma kelib yordam berishdi. Sog' bo'lishsin, o't o'chiruvchilarga kattakon rahmat. Ikkita uchta balani ko'zimiz bilan ko'rdik, talafot ko'rdik o'sha bolalar ham. Rosa vahimali bo'ldi. Uyimizga o'tib ketishga ozgincha qoldi. Shuncha xonadon yashaymiz, mana пожарный o'tmadi mana bu yerdan. Nima chiqarib tashlashganmi? Buni yonishni страховка qilib olib chiqishdi tashqariga. Ehtiyotini olib yonib ketmasin deb. O'tib ketmadi. Chunki buni shuni orqasi yonganda, bozor yongan orqada. Yong'in chiqqan vaziyatni ko'rib qolmadinglarmi? Yo'q, yong'in chiqqan vaziyatni hech kim ko'rmagan. Mana nima uchun mashinani tor ko'chaga tiqib qo'yish kerak emas, belgilanmagan joyga. Bo'lmasa mana nima ahvol bo'lishi mumkin mana. Bu amalda ko'rishingiz mumkin. Bozor hududining 8000 kvadrat metri yonib zararlandi. 3000 kvadrat metrga yaqin maydon yong'indan saqlab qolindi va shu bilan bir qatorda qutqaruvchilarimizning tezkor sa'y harakati natijasida avtomobil yoqilg'i shoxobchasi, 5 qavatli avtoturargoh ham yong'indan saqlab qolindi. Hozirda yong'in sababi keltirilgan moddiy zarar miqdori aniqlanmoqda va surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Hammasi yugurdi, baraka topsin. Hech qachon bunaqangi yong'in, bunaqangi hodisa bo'lmasin. Qizim, hech kimning boshiga tushmasin. Yong'inni 18:18 da to'liq o'chirildi yong'in. Asosiysi, hodisa natijasida hech kimga tan jarohati yetmagan. Hozirda surishtiruv harakatlari olib borilmoqda.